Balx viloyatining yetim va besarparast bolalar uchun yagona davlat parvarishgohi. Bu yerda 100 ga yaqin bola hayot kechirib, ta'lim olishadi. Bolalar Balx va uning atrofidagi viloyatlardan bu yerga olib kelingan. Ko'plari otalaridan ajralgan yoki oilaviy nizo va ajralishlar bois ko'chada qolishgan. Otam o'ldi, men qo'qomda uyga zindagi qilib berga kelaman. Necha yoshda eding onang o'lgani, otang o'lgani? Men 1 yil edim, otam o'lgan edi. Men shunchaga qo'qomda uyga zindagi. Bolalarga bu yerda munosib yashash va ta'lim sharoitlari yaratib berilgan bo'lsa-da, ota-ona mehr-muhabbatidan mahrum ekanlari yaqqol seziladi. Men onam bilan otamni 5 yil bo'ladi ko'ram yo'q, bexidiq bo'lib turmizimda. Hech qaysi xabar ham olmaydi bilardi sho'rga ko'rib ketgan. Onam Taxorga, og'alarining yoniga, otam Qunduzga bilayman uni. Bilam yo'q joyini unga. Qunduzga maqsad bor deydi. Judo bo'lganmi, taloq aytganmi? Ha, taloq qolan. Onam otam taloq beran, onam taloq qolan ketan taqdir. Ismini Hamidulloh deb tanishtirgan mana bu bolani polis ko'chadan topib bu yerga olib kelib topshirgan. Yetimxona mas'ullarining aytishlaricha, bu bolaning otasi vafot etganidan so'ng onasi boshqaga oila qurgan. Ammo o'gay ota bu bolani ko'chaga chiqarib yuborgan. Bu kabi holatlar ko'plab yuz bergani sababli yetimxonaga kelayotgan bolalar soni yildan yilga oshib bormoqda. Bir daqiqa bizlarni qonun qarorida tarjimalab hazirishimiz faqat 6 yoshdan to 17-18 gacha bor. Ana 6dan quyi masalan 4.5 yoshlar bo'lsa bo'lmaydi birga. 7dan keyin kattaroq bo'lsa to 18-17 gacha. Balog'atga yetgandan keyin bular nima ish qiladi? Balog'atga yetgandan nari bizlar bu yerda maktab davriy ta'limini tamom etadi. Undan nari bilan niyodlarga yo bilan shirkatga xususiga ma'rifat etamiz. O yo kasiga nimasi bor, maqorblari bor, bizni oldimizdan taslim olib ketadi. Bularni ishidagi yo nizomga ma'rifat bo'ladi. Bir yo bir shug'lozot yo davlatga vazifa qurishaydi, ishlaydigan shunday. Qarovsiz va yetim bolalar faqatgina Balx viloyati mana bu parvarishgoh yo bolalar bog'chasida kun kechirishmaydi. Balki Balx viloyatidagi Saramiyosh idorasining bolalar bog'chasida ham o'nlab qarovsiz va yetim bolalar kun kechirishadi. Bu yetimxona ham 100 nafar bolani qabul qilish zarfiyatiga ega. Ammo mas'ullarga ko'ra talab yilma-yil oshib bormoqda. Mana ko'rib turganingizdek, bizlar barcha faoliyatlarni birga bularga muhayyo qilganmiz. Bolalar uchun ko'proq tavajjuh qilinadilar, ayniqsa tarbiyalari uchun ba'zi kurslarni bizlar birga ijod qilganmiz, mutobaqa nisobi ta'limiy ma'rif. Bu yerda bolalardan tashqari besarparast ayollar ham bor. Ularga tikuvchilik, qolimboflik va boshqa kasblar bo'yicha ta'lim beriladi. Bu shogirdlar bizda yana ko'pisi sinf kattalari ham bor. Uning uchun bizlar avvalisi ketiralar men burish qilaman, avval o'ltiralar burishga qaraydilar, qaysi ko'pisi aloqamand hayotga bo'lsa burishga qarab to'xtaydi. So'ra mashinaga oldilar, men tikandilar mashinaga, agar g'alatilar bo'lsa men aytib beraman, mana bu nima mundoq tikinglar, bu nima mundoq tikinglar deb. To'ra shundan oshlashda o'rganadilar. Afg'onistonda qarab 4 dahadan beri davom etayotgan urush va zo'ravonliklar millionlab insonning o'limi yo ham darbadarlikka sabab bo'lgan. Bu orada bolalarning taqdiri, ayniqsa xavotir va qayg'iga sababdir. Ma'lumotlarga ko'ra, mamlakatda minglab yetim va besarparast bola og'ir sharoitda hayot kechirishadi. Ammo mavjud yetimxonalar ularning hammalarining dardlariga marham bo'la olmaydi. Hayot Shayboy, BBC, Mazor-i Sharif.